Qalaysan qizim? Yaxshi, amaki. Qalaysan? Yaxshi. Oting kim? Xadicha. Ha, qayerdan kelyapsan? Maktabda. Ha, yaxshi. Salom, qalaysan? Yaxshi. Xadicha, yaxshimisan? Ha. Marojga yaxshi ko'rasanmi? Bu yil marojniki boramiz. Salom, Xadicha. Qalaysan? Yaxshi. Charchamayapsanmi? Ha. Maktabdan kelyapsanmi? Ha. Qorning ochmi? Ha. Yur, xuddi kiyimiz. Ketdik. Salom, Xadicha. Ya. Qalaysan? Yaxshimisan? Ha. Maktabdan kelyapsanmi? Ha. Marojniki boramizmi? Ha. Kel, o'tir. Voy. Zo'ntiging tashib ol. Ha, bo'l.